Bu bola tushmagurga bir haftadan beri bir tishlam go'sht olib kelib berdingmi? Olib kelib bermaydi, choy ham tugabdi. Fayzullo! Oy, Uydami? Sanmiding? Bor, kirib ichkariga. O'rtog'ing to'g'iga qarayapti. Ha, xo'p. Pistasi ham oz qolibdi-yu. Ha. Fayzullo, Ha, kelur. Ketdingmi o'yinga? Yaraman. Tovuqqa bergan mehrini 1%ini menga berganda man shu boladan rozi bo'lardim. O'tgan safar kalish olib berdisan, menga kalish olib bermasdan mashinasiga to'rtta balon qadab oldi. Man bu tovuq urushga ne umidlar bilan Fayzullo deb qo'ysam, buni nomi ko'chada Fayzg'o'roz ekan. Kecha bittasi Fayzg'o'roz yo'q, qaysi desa bilmabman, o'zim o'g'lim ekan. Bo'yka. Bo'yka. O oyoqlari ham qotib ketdi. Bo'yka. Ha, ketdik, tayyormi? Tayyor. Bo'ldi. Pista bilan go'sht oz qolibdi. Birinchi chiqib kelaylik. Ketdik. O'g'lim kelyapti, bir tishlam go'sht olib kelgin. To'g'ini pistasi bilan go'sht qolmabdi. Sizga keyingi safar olib kelib beraman. San bola bilan hali boshqacha gaplashaman. To'q surama, yo'l. Ha, kelyapsan bolam. Ha. Oshxonaga kirchi, sho'rva tashlab qo'ydim, pishdimigan. Ha. Tovuq sho'rvami? Ha, tovuq sho'rva emas, dakan xo'roz sho'rva, dakan xo'roz. Nima? 10 minglik xo'roz-ya? Vahima qilma, vahima qilma. Ana 10 minglik xo'roz doding, 10 ming pul olib qo'yganman senga. Ushlab turingni, shunga ham yonaverasanmi?